Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Sizlar bilan Azizbek Olimjonov. Bugungi videomizda sizlarga kasr ulkadan ham biznes qilsa bo'ladimi yo'qmi, mana shuni ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Kasr ulkamiz oddiy mana kasr ulka bir 3-4 ta non savo salaymi bo'ladi. Endi bundan pul topsa bo'ladimi yo'qmi ko'rsatib beramiz. Qaranglar, tayiga bargarga o'rnatishibdi. Ishlab ketadi o'z bossami? Yo'q. Ko'tarib turing, tayini ko'rsataylik. Mana oddiy bargarkamiz qanchalik u? Nima? O'rtacha balgarga qo'yilgan. Ha, 300 000 so'mlik. 300 ming so'mlik balgarga. Mana kreplenlar qo'yib, tayyor qilib berishgan. Hozir bunda ham sizlarga yem chiqarib, uylaringizda misol mol, qo'y, jo'jalaringizga, tovuqlaringizga yem chiqarsa bo'ladigan tayyor qopqog'i. Jamnaqa ko'p narsa ketmaydi. Yo'q, qo'y qopqog'i. Bir dona mana ichiga o'sha nima temirni qo'yib berishdi, tayyor. Shunday ishlaydi. Nima? Quruq yuzamiz. Quruq. Makka chiqarib berasizmi? Ha, endi makka qilamiz. Makka chiqaramiz hozir. Mana butun makka solinyapti. 1 kilo mana primerni. 1 kilo o'rtacha makka. Mana vaqtga qarab turinglar endi o'zlaring, mana biri 16 bo'ldi, biri 17. On beş sekund tamamen çıkarıp oldu. Yok olmayın yine kurun. Yine 15 sekund ki koyalımız. Yine 15 sekund ki. On sekund oldu. Sekund yaptı mı? Kaç sürükeye? Siyom çakalı yaptınız. Bana. Bana oldu. Ucu. Aha. O'sha juzaga beradigan bo'ldi, eng mayda bo'ldi. Yorma holatiga keltirdi, berdi mana. 25 sekundda mana shu holatga keldi. 1 kilo don. 1 kilo. O'rtacha 1 kilo don solindi. Necha kilo chiqarib beriladi bu? 5 kilo chiqariladimi? Yo'q. Yo'q, 2 kilodan chiqarib beradi. 1 minutda 2 kiloni chiqarib beradi. Yana chiqarib beradi. Endi buni puli 600 ming so'm. Tayyor mahsulot butun O'zbekistonda dastavka bor. Farg'ona viloyat Kirgili tumani, nima Kirgili degan shaharchada Avaz akam, Tokyor akamiz ishlab chiqaryaptilar. Agar sizlarga ham shunaqa drabilka deb yo'mi? Mini drabilkalar kerak bo'ladigan bo'lsa, oshxonada non turgandan ko'ra pul topgani yaxshi bu sizlar uchun. Bug'doy chiqarasiz. Endi bug'doy chiqarib berar ekanlar. Mana 1 kilo bug'doy ham solgan ekan. Mana vaqtga qarab turasizlar o'zlaring. Ketdi. Mana 10 sekund bo'ldi shekilli. 10 sekundda mana 10 sekundda mana maydalab yorma. Yorma qilib bo'ldi. Yana 10 sekund turadi? Yana 10 sekund tursa uvoq qildi o'sha. Kepay holatiga keldi. Kepay holatiga keltirib berdi. Bu molga ham bersa bo'ladi, jo'jaga ham bersa bo'ladi. 1 kilo, 2 kilo olsa sotsa bo'ladi. Mana bemalol 1 kilo 2 kiloni olaveradi. Olaveradi bemalol, qiynalmaydi. Yana bir 30 sekundga qo'yiladi chiqamizmi? 20 sekundga qo'yiladi, 10 kilo. Bundan tashqari. Chang qildi. Yigirma sekund turdimi? Yigirma sekund, mana yigirma sekundda endi kepaylanadi, kepaylanadi. Kepay, mayin kepay bo'ldi mana. Undi uchun sort. Endi olar aylashdi. Olar ekan olasan, olar bo'lyapti. Daraxtda. Issiqqa mana bemalol mol qo'yga bersa, qo'yga ham bersa bo'ladimi? Bo'laveradi. Yemiga aralashtirib beriladi-da.
Bunisi mana bug'doyimiz, bunisi makkamiz. Men mana shunaqa bizneslarni boshlab, oddiy mana kasul ukamizdan bitta balgar aka, akamizga aloqa chiqasizlar. Hoziroq video opsiyani nomer yozib beraman. Soqa qilsalaring bo'ladi. Non ushab turgandan ko'ra bunda yoki bir narsa qaynatgandan 3-4 so'm pul topsa, ro'zg'oringizga yordam bo'ladi. Tanjonlaring sog' bo'lsin. Videomizga hoziroq klassni bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlab, kommentariyaga o'z fikringizni bildirib keting. Kami ko'sti bo'lsa, keyingi videolarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Hozir 2022 yil yanvar oyining oxirida turibmiz. Tanjonlaring sog' bo'lsin. Bundan keyin bundan ham qiziqarli, bundan ham foydali videolar ko'rishguncha doimo sog' bo'linglar.